So'nggi bir necha oy ichida butun dunyo bo'ylab son-sanoqsiz odamlar Yaponiyada yashovchi juda kichkina maymun, Punch ismli yosh yapon makaka hayotiga jimgina berilib ketishdi. Tokio yaqinidagi Ichikevi shahar hayvonot bog'ida bu kichkina primat mort yangi tug'ilgan chaqaloqdan qat'iyat va osish ramziga aylandi. Dastlab internetda qisqa hissiy video sifatida paydo bo'lgan narsa asta-sekin o'rganish, tegishli bo'lish va ikkinchi imkoniyatlar haqida mazmunli og'riqli hikoyaga aylandi. Agar siz tasvirlarni ko'rgan bo'lsangiz, ehtimol ularni yaxshi eslaysiz. Kichkina makaka guruhdan biroz uzoqroqda o'tirib, ko'kragiga yorqin toq sariq rangli o'ralgan hayvonni ushlab turibdi. Qo'llari uni ehtiyotkorlik bilan, deyarli himoya bilan ushlaydi. O'zini ishonchsiz his qilganda yuzini yumshoq matoga ko'mib qo'yadi. Atrofidagi faollik haddan tashqari ko'payib ketganda, u yanada yaqinlashadi. Kechasi u uni o'rab olgan holda dam oladi. O'yinchoq, yumshoq orangutan oddiy narsadan ko'ra ko'proq narsaga aylandi. U qulaylik, izchillik, noaniq daqiqalarda barqaror mavjudlikni ifodalaydi. Onlayn tomoshabinlar uni mehr bilan Oran mama deb atay boshladilar. Bu uning yoshligida o'ynagan hissiy rolini aks ettiruvchi laqab. Biroq internetda ulashilgan qisqa videolar uning boshidan kechirganlarning faqat kichik bir qismini ochib beradi. Punch boshqa har qanday makaka go'dak kabi dunyoga keldi, kichkina, nozik va butunlay onasiga qaram edi. Makaka jamoalarida hayotning dastlabki haftalari juda muhim. Yangi tug'ilgan chaqaloqlar onalari bilan deyarli doimiy aloqada bo'lishadi. Ular moynaga yopishib olishadi, yurak urishini tinglashadi va iliqlik va hidni o'zlashtiradilar. Parvarish va jismoniy yaqinlik orqali ular xavfsizlik qanday ekanligini bilib olishadi. Bu dastlabki o'zaro ta'sirlar ularning ijtimoiy rivojlanishini shakllantiradi. Punch uchun bu dastlabki aloqa to'liq rivojlanmagan. Ota-onalikni birinchi marta boshdan kechirgan onasi unga doimiy ravishda g'amxo'rlik qilmagan. Tajriba yoki tabiiy moslashish qiyinchiliklari tufayli u yangi tug'ilgan makakalar talab qiladigan barqaror parvarishni ta'minlay olmagan. Primat jamiyatlarida bu yosh chaqaloqni zaif holatga keltirishi mumkin. Ichikevi shahar hayvonot bog'idagi vasiylar vaziyatni anglab, uni qo'llab-quvvatlash uchun aralashdi. Ularning aralashuvi uning hayotning muhim bosqichida to'g'ri ovqatlanish va himoya olishini ta'minladi. Yordamsiz uning omon qolishi noaniq bo'lar edi. Taxminan 6 oy davomida Punch fidoyi insoniy g'amxo'rlik ostida tarbiyalangan. U muntazam ravishda shishadan ovqatlantirildi, sog'lom o'sishi kuzatildi va iliqlik va e'tibor berildi. Uning rivojlanishi kuch va muvofiqlashtirishga ega bo'lishiga ishonch hosil qilish uchun diqqat bilan kuzatildi. Jismoniy jihatdan u yaxshi rivojlandi. Biroq ijtimoiy jihatdan u yosh makakalar truppa ichida tabiiy ravishda boshdan kechiradigan erta paydo bo'lishdan mahrum edi. Makaka jamiyatlari murakkab aloqa tizimlari orqali ishlaydi. Yosh a'zolar kattalarni kuzatish orqali o'rganadilar. Ular iyerarxiyani nozik ishoralar orqali tushunadilar. Ular qachon yaqinlashish va qachon orqaga chekinish kerakligini bilishadi. Ular doimiy ta'sir qilish orqali ovoz ohanglari, yuz ifodalari va holatni o'rganadilar. Punchning eng qadimgi muhiti makaka bilan o'zaro ta'sir qilish o'rniga inson odatlari bilan shakllangan. Bu vaqt ichida vasiylar tinchlantirish uchun yumshoq, toq sariq rangli orangutanni taqdim etdilar. Farq: o'yinchoq barqaror va tanish narsani taklif qildi, kundan kunga o'zgarmas bo'lib qoldi. Vaqt o'tishi bilan Punch unga kuchli bog'liqlikni shakllantirdi. Noaniqlik paytlarida u xotirjamlik manbaiga aylandi. Ko'p oylar davomida bu yumshoq hamroh odatda onalik yaqinligi bilan qo'llab-quvvatlanadigan hissiy makonni to'ldirishga yordam berdi. Oxir-oqibat keyingi muhim bosqich boshlandi. Guruh bilan tanishish. Yanvar oyida hayvonot bog'i xodimlari Punchni ko'pincha maymun tog'i deb ataladigan asosiy yopiq joyga ehtiyotkorlik bilan qo'shishni boshladilar. Bu hududda taxminan 60 ta yapon mukakasi yashaydi. Bunday guruhlar ichida tuzilish muhim. Har bir shaxs iyerarxiyada o'z mavqega ega. Tana tili ma'noga ega. Hatto kichik imo-ishoralar ham ishonch yoki ehtiyotkorlikni bildirishi mumkin. Punch bu muhitga tengdoshlari kabi dastlabki ijtimoiy tayyorgarliksiz kirdi. Uning ovozi biroz boshqacha edi. Uning javoblari ba'zan kechiktirilardi.
U har doim ham signallarni darhol talqin qilmasdi. Bundan tashqari, u truppa ichidagi tabiiy hid belgilaridan farq qiladigan insoniy gamxo'rlik hidini olib yurar edi. Guruh ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'ldi. Ba'zi a'zolar shunchaki masofani saqladilar. Boshqalari ovozli tovushlar yoki imo-ishoralar orqali yumshoq ogohlantirishlarni bildirishdi. Bir nechta holatlarda shaxslar chegaralarni o'rnatgan sari makaka jamoalariga xos bo'lgan qat'iy tuzatishlar kiritildi. Hali ham moslashib borayotgan yosh maymun uchun bu tajribalar qiyin edi. Vaziyat og'irlashganda Panch o'zining yumshoq hamrohiga qaytib kelardi. U jimgina o'tirar, uni yaqin tutar, go'yo yana oldin ishonch hosil qilgandek. O'yinchoq murakkab ijtimoiy dunyoda harakatlanishni o'rganayotgan paytda barqaror mavjudlik vazifasini bajarardi. Avvaliga bu otish qanchalik muammosiz otishi noma'lum edi, ammo asta-sekin taraqqiyot ko'rinib bordi. Ichkava shahar hayvonot bog'idan olingan so'nggi yangiliklar dalda beruvchi o'zgarishlarni aytib o'tdi. Panch 2 keksa makakadan parvarish qilishni boshladi. Makaka jamiyatida parvarish chuqur ahamiyatga ega. Bu shunchaki mo'ynani tozalash haqida emas. Bu aloqalarni mustahkamlash va ishonchni mustahkamlash usuli. Bu guruh ichida qabul qilinishini anglatadi. Bir muncha vaqt Panch parvarish qilish uchun boshqalarga murojaat qilishga uringanda, ular uzoqlashdilar. U hali tanishni o'rganmagan edi. Endi uning yonida bir keksa urg'ochi o'tirib, uning junini muloyimlik bilan taramoqda. Panch bu lahzalarda xotirjam va erkin bo'lib qoladi. Uning holati qulayroq ko'rinadi. Yana bir kattalar uchun mo'ynali kiyim unga tinchroq vaqtlarda yaqin atrofda dam olishga imkon berdi. Yaqin atrofda o'tirishning o'zi bag'rikenglik belgisidir va bag'rikenglik tegishli bo'lish uchun zamin yaratadi. Ko'pgina makaklar qo'shinlarida ba'zan biologik onalardan boshqa shaxslar tomonidan parvarish qilish xatti-harakatlari namoyon bo'ladi. Bu qo'llab-quvvatlovchi xatti-harakatlar yosh a'zolarga guruh ichida ishonchni qozonishga yordam beradi. Panch kamida bitta barqaror ittifoqchiga ega bo'lgan ko'rinadi. Bu keksa maymun yaqin atrofda bo'lganida uning tana tili o'zgaradi. U erkinroq harakat qiladi. U biroz uzoqroq masofalarni o'rganadi. U ikkilanish o'rniga qiziqishni namoyon etadi. Bu nozik o'zgarishlar hissiy o'sishni ko'rsatadi. U shuningdek boshqa yosh makakalar bilan o'ynashni boshladi. Ular bir-birlarini toshlar bo'ylab quvib, qisqa muddatli baquvvat o'zaro ta'sirlarda ishtirok etadilar. O'yin yosh primatlarga muvofiqlashtirish, muvozanat va ijtimoiy xabardorlikni rivojlantirishga imkon beradi. Ilgari guruh o'yinlariga qo'shilishga urinishlar ba'zan muvaffaqiyatsiz bo'lar edi. Endi u ko'proq qo'shiladi. Kuzatish va takrorlash orqali u truppa hayotining aytilmagan tuzilishini o'rganmoqda. U ijtimoiy signallarni tezroq taniydi. U o'z javoblarini sozlaydi. Har bir o'zaro ta'sir missiyasi unga yangi narsani o'rgatadi. Uning jismoniy o'ziga bo'lgan ishonchi ham oshdi. U inshootlarga osonroq chiqa oladi.